السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك. اللهم سيزج شن دي كوز برسن كي إنسان لرنين فقط يخشلك لرن كورين. سيزج شن دي قلب برسن كي اللهم بندلرگ فقط إزجولك لر أولاشي. سيزج شن دي طاقت برسن كي حياتنين خر زرباسيگ چداب برين. سيزج شن دي زبان برسن كي hech bir bandani ranjita olmang. Sizga shunday umr bersinki, har nafasingizda Alloh bilan birga bo'ling. Ey Robbim, sening fazl va karamingdan umidvorman. Sening marhamatingga loyiq bir amal sohibi bo'lishimni nasib ayla. O'zimni hisob-kitob qilib ko'rsam, sening fazlu karamingdan boshqa sarmoyam yo'q ekan. Mendan fazl va karaminni daraxt tutma Allohim. Meni hidoyatga yetaklaydigan aql va taqvo bergin. Axloq muomalamni go'zal aylagin. O'zing yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan narsalarga oshno et. Siroti mustaqimda ildam yurishlikni nasib qilgin. Amin.